Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor Pyotr Plexanov. Xudo xohlasa, mana bahorlar kelib, hatto mana shunaqa barvinoklar ham rang-barang gullab, forzitsiyalar, mana narsislar gullab yashnayapti. Пузыреплодник, снежный ягодник lar bazamizdan ozgina ishlab chiqaruvimizdan xabar bermoqchiman. Mana mahsulot tayyorlanyapti, ishlayapmiz, elanyapti, boshqa bo'lyapti. Shuning uchun siz haqida o'ylab, yurtimiz zamini, yurtimiz turpog'i, yeri haqida o'ylab ish qilyapmiz. Bolalar yordam bermoqda. Mana hozir texnika ishlayapti. Mana qorishmalar. Bu bazamiz bitta bazalarimizdan bittasi. Mana bu yerda свежий gonglar bor. Turgan gonglar bor. Biogumuslar bor. Nima xohlasanglar, любой narsa bor.